Assalomu alaykum, do'stlar. Xayrli oqshom barcha barchaga. Bilishdi, endi maqsad faqat g'alaba. Ketdi start, final uchrashuvi yo'q. Sariqmi? Nima bo'lyapti? Ye, nima bu? Nurbek u yerda nima qilgandi o'zi? Buni va endi buni E, nima bu, do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Penalti! O, Shammari. Kurashamiz. Zarba! Gol! Do'stlar! 1-0. Gan Saudiya, Hasanov Zo'r o'tdi. o'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. kirdi. Darvoza. Gol!